Erim ko'ksini kerib meni uy bekasi deb tanishtiradi. Beka? Qayerda bekalik? Beka deganing uyda ishchilar bo'lgan er badavlat ayollarga aytiladi. Biz uy xizmatchisimiz. Ertalab tur, nonushta tayyorla, ularni yedir, ichir, to'ydir, kiyintir, bolalarni bog'cha, maktabga, bu kishimni ishga kuzat. Qasam ichamanki, jangga ketish oldidan Sulton Sulaymon bunchalik servis, bunchalik g'amxo'rlik ko'rmagan, ammo isbot qilolmayman. Ketidan posida-yu, uy supur sidiri, mayda-chuyda detallarga hech kirmaysiz, tushundingiz. Farzand ona mehri istaydi, uy tozalik istaydi, er ovqat istaydi, hech kim so'ramaydi bu ayol nima istaydi. Bu yerdan turmushga chiqmagan qizlarga bildiraman, otangizni uyida ishdan qochish imkoningiz bor, ammo ernikida yo'q. U nikoh o'qitilgandagi kasalida, sog'ida deyishlar butunlay yolg'on. Bu shu demakdir: kasalimdayam, sog'imdayam men seni umr bo'yi qulingman demakdir. Zinhor va zinhor ahmoqlik qilib erta erga tegaman demanglar. Biz o'zimizni yoqdik, siz yoqmang. Keyingi opoq tavsiyasigacha xayr. Erim ko'ksini kerib meni uy beka.